Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Munisa, demak ovoz bor, yaxshi eshitilyapti, to'g'rimi? Ovoz bor. Ovoz bor va bugun biz sizlar bilan marafonimizning 3-uchinchi kunini boshlaymiz, azizlarim. Bugun juda ham chiroyli mavzuda, ya'ni niyatni to'g'ri qo'yish, niyatni to'g'ri qilish mavzusi da gaplashamiz sizlar bilan. Juda ko'pchilik niyat qiladi va qandaydir misol bilan siz qilgan niyatlar amalga oshmaydi. Buni juda ham ko'p sabablari bor. Nima uchun sizni niyatingiz amalga oshmasligini birinchi sababi, kelinglar bu yerda hozir men sizlarga chuqurroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Niyatni, ya'ni siz qilgan niyatni kim amalga oshiradi o'zi aslida olganda? Ya'ni siz nimanidir orzu qilsangiz, nimanidir juda ham xohlasangiz, tilasangiz, istasangiz, bu niyatingiz albatta Alloh tomonidan ro'yo bo'ladi. Ro'yo bo'ladi Alloh tomonidan. Shunday ekan, agar kimnidir niyati ro'yo bo'lmasa, demak buni Allohga bo'lgan e'tiqodi mustahkam emas. Demak bu insonlarda Allohga nisbatan kuchli qo'rquv bor. O'zini noloyiq his qilish hissi bor. Noloyiqlik dasturi. Noloyiqlik dasturi o'zi aslida qayerdan keladi? Noloyiqlik dasturi agar bizani eslaringizda bo'lsa, yoshligimizda endi kimda qanday bilmadim, lekin ko'pchilikda bo'lgan bu narsa yoshligimizda bizani ongimizga bu ishni qilma, gunoh bo'ladi. Hali kichkina qizcha bo'lgan vaqtlarimizda sal kaltaroq ko'ylak kiyib qo'ysak, voy bunaqa yurma, gunoh bo'ladi deb ongimizga aytib kelishganda, ya'ni bizani mana shunday tarbiya qilishgan yoshligimizda ko'pchilikni. Shunday tarbiya qilishgan, gunoh bo'ladi deb, keyin voy Alloh jazolaydi, yomon bo'lsang Alloh jazolaydi, gunoh qilsang keyin jazo olasan deb ko'pchilikni ongiga singdirilgan. Va mening shaxsiy fikrim bo'yicha bu noto'g'ri dastur. Chunki men gunohkorman dasturi Allohdan kuchli qo'rquvga olib keladi. Ya'ni men gunohkorman, men Allohdan qo'rqaman deydi ong. Endi siz niyat qilganingizda siz Allohga murojaat qilyapsiz. Va bu niyatingiz Allohga murojaat qilingan holda aytilganda o'rtada devor turibdi. Va bu devor men noloyiqman, chunki men gunohkorman. Endi Alloh menga bonuslar bermaydi. Endi Alloh meni jazolaydi degan dastur turadi sizning ongingizda. Ko'pchilikda turadi bu dastur va buni qanday isbotini va tasdig'ini ko'rishingiz mumkin. Buni isboti va tasdig'i bosh bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar, sog'lomsizliklar, ya'ni insult, mikroinsult, yuqori davleniya, doimiy bosh og'riqlar, kuchli migren. Kuchli migren. Buni men sizlarga osmondan olib aytmayapman azizlar. Bu psixosomatika. Ozroq kirib psixosomatika kitoblarini o'qisangiz, tushunib olasiz. Bosh bilan bog'liq bo'lgan sog'lomsizliklar bu Allohga, Alloh bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni bizni ilohiy dasturlarimiz bilan bog'liq bo'lgan kuchli qo'rquvlar va kuchli buzg'unchi dasturlarning natijasi bo'ladi. Va buni o'sha yoshligimizda bizni ongimizga singdirgan odamlar o'zlari bilmagan noto'g'ri dasturni singdirayotganini bizga o'zlari tushunmagan, chunki ularga ham bu dasturlar ularning ota-onalaridan singdirilgan. Ularga ham bu dasturlar ularning ota-onasi tomonidan kelgan. Shu sababdan bilmagan odam aybdor odam emas. Bilmagan odam, demak, u hali bu darajada chuqur bilimga ega emas, ya'ni psixosomatika, sog'lomsizliklar ildizi qayerdan kelishi, bu narsalar haqida chuqur bilimga ega emas. Shu sababdan shu dasturlarni sizlarga o'zi bilmagan holda yuklashgan. Biz u insonlardan xafa bo'lmasligimiz kerak, biz faqat bir narsani tushunishimiz kerak. Alloh bu beminnat muhabbat va nuqta. Nuqta, mana men hozir tahlil darsida edim, tahlil darsidan chiqdim. Mana shu mavzu haqida tahlil darsida gapirgan edik. Va buni isboti, buni tasdig'i
kimda klinik o'lim bo'lgan bo'lsa, ana o'sha klinik o'limda bo'lgan odamlar buni tasdiqlab berishadi. Chunki klinik o'limda bo'lgan odamlar tunneldan o'tgan, narigi olamga borishgan, narigi olamda ular beminnat muhabbatni his qilishgan, ularni bu olamdan o'tgan qavmi qarindoshlari chiroyli kiyimlarda kelishgan, hali vaqting kelmadi deb qaytarib yuborishgan. Tushunyapsizlarmi? Mana shunday chiroyli narsalar bo'lgan va bu ayni o'sha Allohning beminnat muhabbat ekanligini tasdiqlaydi. Va bunday narsa meni ham boshimdan o'tgan, menda ham klinik smert bo'lgan, klinik o'lim. Shu sababdan men ham buni ko'rganman va men ham bunga ishonaman. Bilmaganlar fan kitoblarini o'qishga harakat qilib ko'ringlar va bu narsa haqida yana Malaxovning ko'rsatuvlaridan birida, Pusti gavariyat ko'rsatuvida ham aytib o'tilgan, Malaxov o'sha ko'rsatuvga 12 ta klinik o'lim bo'lgan odamlarni taklif etgan va ular bilan suhbat qilgan va mana shu suhbat davomida eng qiziqarlisi 12 ta odam bir xil narsani aytgan. Ya'ni 12 ta bir-birini tanimaydigan, dunyoni boshqa joylaridan kelgan odamlar bir xil narsani aytgan. Shuning uchun aytmoqchimanki, azizlarim, Alloh bu muhabbat, Alloh bu sevgi, beminnat sevgi va biz rivojlanmaganimiz, ulg'aymaganimiz uchun hamma narsani mana shu dunyoni o'zida ko'ramiz. Ya'ni mana shu yerda bo'ladi karma, mana shu yerda bo'ladi javobgarlik va hamma narsa shu dunyoni o'zida bo'ladi, o'zginasida. Ya'ni bu mana shu sizning sog'lomsizliklaringiz, sizning davleniya bilan sog'lomsiz bo'lishingiz, sizning insult bilan sog'lomsiz bo'lish, ya'ni odamlarda bor shu narsalar, bular o'zi aslida men gunohkorman degan qo'rquvning ildizi bo'ladi. Shuning uchun azizlarim, niyat qilganda oldin mana shu devorni olib tashlash kerak. Devorni olib tashlagan holda niyat qilishingiz kerak. Allohning sevgisini, Allohning muhabbatini har bir hujayrada DNK o'rnigacha his qilgan holda niyat qilish kerak. Va niyat qilganingizda Alloh sizni eshitishiga ishonishingiz kerak. Alloh sizni niyatingizni amalga oshirishiga ishonishingiz kerak. O'zingizni mana shu muhabbatga loyiq deb bilishingiz kerak. Siz muhabbatga loyiqsiz. Shunday ekan, har bir inson bu dunyoda muhabbatga loyiq. Kim noto'g'ri xatti-harakatlar qilsa, yomonlik qilsa, buni jazosi shifoladim. Men bu so'zni aytishni yoqtirmayman. Buni badalini, to'lovini mana shu dunyoni o'zida karma qonuni orqali qilinadi. Ya'ni shu dunyoni o'zida keladigan sinov, sog'lomsizlik sifatida va yana boshqa xil turli yaxshi emas voqeliklar bo'lib kirib keladi bizning hayotimizga. Shuning uchun azizlarim, bu yerda ham chuqur tushunchaga ega bo'lishlaringizni istayman. Endi sizlarga uyga vazifa berilgandi, 50 ta niyatingizni yozing degan. Juda ko'pchilik niyatlarini yozdi va bu niyatlar mening turmush o'rtog'imni puli ko'p bo'lsin, mening farzandim sog'lom bo'lsin deb yozgansizlar. Bu to'g'ri, lekin bu yerdagi niyat, ya'ni bugungi darsdagi niyat sizni o'zingizga qaratilgan bo'lishi kerak edi. Faqat va faqat o'zingizga qaratilgan bo'lishi kerak edi. Ya'ni o'zingiz uchun nimani niyat qilasiz? O'zingiz uchun qanday niyatlar qilasiz? Turmush o'rtog'ingizga qilganingiz bu yaxshi. Farzandingiz uchun niyat qilganingiz bu ham yaxshi. Lekin bugungi darsdagi vazifa o'zingiz uchun qanday niyatlar qilasiz? Azizlarim, tushunib yetinglar, bizni ongimiz bizdan boshqa hech kimni ko'rmaydi. Hech kimni ko'rmaydi. Va men sizlarga buni hozir bir tasdig'ini ko'rsataman. Hozir darsga kelganlarni hammani ruchka va daftar bor deb o'ylayman. Ruchka daftari bor deb
o'ylayman. Agar kimda ruchka daftar bo'lmasa, zudlik bilan ruchka daftar olib kelinglar, chunki hozir bir mashq qilamiz va men sizni ongingiz sizdan boshqa hech kimni ko'rmasligini sizga tasdiqlab isbotini ko'rsatib beraman. Sizni ongingiz sizni farzandingizni ko'rmaydi. Sizni ongingiz sizni turmush o'rtog'ingizni ko'rmaydi. Bilasizlarmi, men bu texnikani qilganimda hayratda qolganman. Hatto ota-onangizni ham sizni ongingiz ko'rmaydi. Aytmoqchimanki, siz o'zingiz to'ymasdan turib birovlarni to'ydira olmaysiz. Tushunyapsizmi? Aytmoqchimanki, siz o'zingizga yaxshi bo'lmasidan turib birovlarga beminnat yaxshi niyat, ya'ni birovlar deganda bu yerda men turmush o'rtog'ingizni, farzandlaringizni nazarda tutyapman, chunki sizni ongingiz uchun ular birov hisoblanadi o'zi aslida. Bizni tanamiz uchun bular qondosh, ya'ni qondosh qarindosh hisoblanadi. Farzandimiz bitta qondan biz. Aka-uka, aka-singillar, ota-ona bu bitta qon, qondosh hisoblanadi. Tana uchun. Lekin ong, ong osti uchun qondosh degan narsa yo'q. Tushunyapsizlar-a? Ong faqat o'zini ko'radi. Shuning uchun qachonki siz turmush o'rtog'imni puli ko'p bo'lsin deganingizda tan olinglar, asli siz o'z manfaatingizni ko'zlayapsiz. Chunki uni puli ko'p bo'lsa, sizni qorningiz to'q bo'ladi. Tushunyapsizmi? Qachonki siz meni farzandim yaxshi o'qishlarga kirsin, katta inson bo'lsin deganda tan oling, siz o'z manfaatingizni ko'zlayapsiz. Chunki u boy badavlat bo'lsa, sizni boqadi. Tushunyapsizmi? Azizlarim, sizni ongingiz hech qachon hech kimga, hech qachon hech kimga o'zidan ortiq yaxshilikni tilamaydi. Palka dvuh konsov deb ataladi, bu buni nomi bor, ya'ni tayoqning ikki tomoni bor. Agarda siz bir tomoni bilan u yoqqa berayotgan bo'lsangiz, ikkinchi tomoni bilan o'zingizga olyapsiz. Tushunyapsizmi? Mana bunday, bir tomoni bilan yoqqa beryapsiz, ikkinchi tomoni bilan o'zingizga olyapsiz. Mana shu, sizni turmush o'rtog'ingiz uchun qilgan niyatingizni tagida asli sizni manfaatingiz turadi. Sizni farzandlaringizga qilgan niyatingiz tagida asli sizning manfaatingiz turadi. Sizni ota-onangizga qilgan niyatlaringiz tagida asli sizning manfaatingiz turadi. Shaxsiy manfaatingiz turadi. Va siz mana shu narsani tushunib yetsangiz, birinchi bo'lib o'zingiz uchun niyat qilishni o'rgansangiz, sizni ongingiz to'yadi. Ong to'yadi. Ana undan keyin siz turmush o'rtog'ingizga, farzandlaringizga, ota-onangiz uchun beminnat niyat qilishni boshlaysiz. Va bu haqiqiy yaxshilikni tilash hisoblanadi. Haqiqiy yaxshilikni. Va mana shunda, bilasizmi, sizni farzandingiz biron bir o'qishga kirmoqchi bo'lganda, biron bir ishga kirmoqchi bo'lganda, siz unga qandaydir nasihat yoki maslahat berganingizda o'z foydangizni, o'z manfaatingizni o'ylamagan holda berasiz. Shunda sizni farzandingiz o'zini hayotini yashab o'tadi. Ya'ni siz istagan hayotni emas, o'zi xohlagan hayotni yashab o'tadi va bu juda go'zal bo'ladi. Bu degani unda doim hammasi a'lo bo'ladi degani emas. Unda o'zining xatolari bo'ladi, unda o'zining qoqilishi, yiqilishi bo'ladi, lekin unda uning o'zining imtihoni bo'ladi va u sizdan doim energiya oladi, sizdan doim motivatsiya oladi, tushunish oladi va shu bilan birgalikda chiroyli munosabatlar bo'ladi va farzandingiz o'zini hayotini o'zi yashab o'tadi. Tushunyapsizlarmi? Mana shu yerda mana shu narsani tushunib yetib, birinchi bo'lib qilinadigan niyat o'zingiz uchun qilinib, ongingizni to'ydirishingiz kerak. Qorni och odam birovni qornini to'ydirmaydi. Avval o'zini qornini to'ydiradi. Shunday ekan, demak, oldin o'zingiz uchun niyat, to'g'ri niyat qilishni o'rganing. Ana o'shanda birovlar uchun qilgan niyatingiz shaxsiy manfaatni
ko'zlamagan holda bo'ladi, beminnat bo'ladi. Beminnat bera olishni o'rganasiz, beminnatlilikni o'rganasiz va bilasizmi, bu Allohga xos dastur. Chunki Allohda beminnat. Alloh sizga muhabbat berganda u sizdan qaytim so'ramaydi. U aytmaydi sizga, "Men seni sevdim, bandam. Endi sen ham meni menga biror narsa qilib ber." demaydi azizlarim. Bilasizlarmi, men yaqinda bir ajoyib internet tarmoqlarida ajoyib narsani eshitib qoldim va bu haqiqat. Chet elda, Yevropada, ha, mana esladim. Malaxovni ko'rsatuvlarini yaxshi ko'raman. Malaxovni ko'rsatuvida ko'rib qoldim. YouTube'da bor, ko'rishlaringiz mumkin. Malaxov ajoyib bir gapni gapiryapti, Andrey Malaxov. Bir odam Yevropada korona bilan sog'lomsiz bo'lib qopti, kuchli sog'lomsiz bo'lib qopti va korona bilan sog'lomsiz bo'lib qolgandan keyin uni vrachlar shifolashibdi, boy odam bo'lgan ekan, shifolashibdi, lecheniyalar olibdi va undan so'ng bolnitsadan chiqayotganda vrach kelibdi-da, bu insonga aytibdi, "Biz sizga nafas olish, sun'iy nafas olish apparatini o'rnatdik o'pkangizga. Va siz mana shu sun'iy nafas olish apparatiga ulangan holda 2-3 kun yashadingiz. Shuning uchun siz u shaxsiy bolnitsa bo'lgan ekan, shuning uchun siz mana shu kislorod uchun anaqaga bolnitsaga pul to'lashingiz kerak, $2000 pul to'lashingiz kerak 2 kun uchun" degan ekan. Shunda bu odam o'ylanib qolibdi-da, yig'labdi. Yig'lasa vrach o'ylabdiki, puli bo'lmasa kerak, shu uchun yig'layapti deb o'ylagan ekan doktor. Pulingiz bo'lmasa, biz kreditga berishimiz mumkin, ya'ni bo'lib to'lashingiz mumkin deb variantlarni taklif qilgan ekan doktor. Shunda bu odam aytibdi, "Yo'q, pulim bor" debdi. "Men boshqa narsa uchun yig'ladim. Men sizlardan 2 kun kislorod olib, nafas oldim. Va men sizlar mendan shu 2 kun uchun $2000 pul so'rayapsizlar. Meni yoshim 74da, men qancha qarzman Allohga" degan ekan. Ya'ni 74 yil men Allohning tekin kislorodini nafas oldim. Ya'ni u tekin bu kislorod. Men mana shu tekin kislorodan 74 yil nafas oldim. Men undan qanchalik qarzdor ekanman" degan ekan. Ya'ni bu so'zlarni chuqur mohiyatini tushunyapsizlarmi? Allohning muhabbati beminnat. Allohning sevgisi beminnat. Ya'ni u bizga shunchalik beradiki va buni o'rniga hech narsa talab qilmaydi bizdan. Faqatgina ruhiy rivojlaninglar dedi. Ruhiy ulg'ayinglar dedi. Yaxshi inson bo'linglar dedi. Xolos. Ya'ni shunda ham yaxshilikni biz bandalariga ravo ko'radi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun azizlarim, sizlar beminnat niyat qilishni va beminnat sevgi berishni o'rganishlaringiz kerak. Va bugungi dars, niyat qilish darsi aynan mana shu beminnatlik, beminnat hech narsa talab qilmagan holda, shaxsiy manfaatni ko'zlamagan holda qilinishi kerak bo'ladigan darsligimiz bugun shu mavzuda. Agarda ruchka va varoq olgan bo'lsangiz, endi hozir men sizlarga chizib ko'rsataman va sizlar ham qilishingizni so'rayman. Bir varoqni oling va mana shu varoqni 4 ta varoqqa bo'ling. 4 ta varoqqa bo'ling. Kichik-kichik qilib bo'lsangiz ham bo'ladi, 4 ga bo'ling. To'rga bo'ling. 1 2 3 4 deb raqam bering, har biriga nomer bering. Mana shu bo'lgan varoqlaringizga 1 2 3 4 deb nomer bering. Yozib bo'lganlar qo'l ko'taringlar. Shunda men bilaman kim tayyorligini. Qo'llaringizni ko'tarishingiz mumkin, yozib bo'lsangiz. Ya'ni 1 2 3 4 qilib belgilab chiqasiz. Varoqni 4 ga bo'lib.
Mikrofonla açılıp yuvarıyla. Va har bir rakamga, mana birinchi rakamli varoqqa siz uchun juda ham aziz bo'lgan insonni yozing. Bu sizni dadangiz bo'lishi mumkin. Ya'ni eng aziz insoningizni yozing. Siz uchun eng aziz bo'lgan insonni, ya'ni eng sevadigan, eng qadrlaydigan, juda ham kuchli yaxshi ko'rgan insoningizni yozing. Bitta insonni yozing. Bu otangiz bo'lishi mumkin. Bu onangiz bo'lishi mumkin. Bu turmush o'rtog'ingiz bo'lishi mumkin. Bu farzandingiz bo'lishi mumkin. Bitta insonni yozing. Birinchi varoqqa. O'zingizga yozishdan oldin savol bering. Men haqiqatdan ham shu insonni shu qadar yaxshi ko'ramanmi? Shu qadar. O'zingizga savol bering. Shu insonmi? Boshqasi emasmi? Aynan shunimi? So'rab ko'ring va ichki ovozingizdan ha degan javob kelsa, o'sha insonni yozing. Va ikki raqamini tagiga yana bitta siz uchun judayam sevimli bo'lgan insonni nomini yozing. Ya'ni rosa yaxshi ko'radigan ikkinchi bu farzandingiz bo'lishi mumkin, bu turmush o'rtog'ingiz bo'lishi mumkin, bu otangiz yoki onangiz. Hayot, hozir mana shu hayotda hayot bo'lgan insonni yozing. Hamma insonlar hayot bo'lishi kerak. Birdagi ham, ikkidagi ham hayot bo'lishi kerak. Bu ikkinchi o'rinda sevadigan insoningiz. Ikkinchi o'rinda sevadigan insoningiz. Yozishingizdan oldin o'zingizga savol berib ko'ring. Haqiqatdan ham shu darajada shu insonni yaxshi ko'ramanmi? Haqiqatdan ham shu inson menga shu darajada muhimmi? Deb o'zingizga savol berib ko'ring. Va uch raqamini tagiga uchinchi o'rinda siz yaxshi ko'rgan insonni yozing. Uchinchi bo'lib siz kimni yaxshi ko'rasiz? Uchinchi o'rinda. Kimni sevasiz? Kimni yaxshi ko'rasiz? Bu xohlang farzandingiz bo'lsin, xohlang turmush o'rtog'ingiz bo'lsin, xohlang ota-onangiz bo'lsin, bu ahamiyatsiz. Siz yaxshi ko'rgan inson uchinchi o'rinda. Yozishdan oldin o'zingizga savol bering. Men haqiqatdan ham shunchalik yaxshi ko'ramanmi? Malatsi. Malatsi. Va to'r raqamiga o'zingizni yozing. Men o'zim. Men o'zim. Endi ko'zingizni yumib, chuqur nafas olib, havo chiqaring. Butun tanangiz bo'sh holatda bo'lsin. Mana shu qog'ozlar sizni oldingizda, shunda oldingizda turibdi shu qog'ozlar. Ko'zingizni yuming, o'zingizni bo'sh qo'ying. Bir raqamiga nimani, kimni yozganingizni eslang. Ikki raqamiga kimni yozganingizni eslang. Uch raqamiga kimni yozganingizni eslang. Ko'zingizni yumuq holatda, o'zingizni bo'sh qo'ygan holatda. Va to'r raqamida o'zingiz. Endi sizga shunday vazifa berilyapti. Mana shu to'rtta insondan bittasini olib tashla shu yerdan deyishyapti. Ya'ni mana shu stolingizni usti, stolingizni qayerda turgan bo'lsa shu raqamlar, mana shu to'ralasidan bittasini olib tashla. Senga eng kam sen uchun muhim bo'lganini olib tashla deb sizga aytishyapti. Va bu vazifani bajarish kerak. Bu juda muhim vazifa.
bittasini olib tashlashingiz kerak. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda, ko'zingiz yumuq holda uchalasini 1 2 3 raqamdagi 4-chi raqamdagilarni eslab ko'ringda va bugungi hozirgi vazifa bo'yicha bittasini olib tashlashingiz kerak. Shart, bu shartli vazifa. Bittasini olib tashlang. Ongiz kimni ko'rsatdi? Ya'ni kimni olib tashlash kerak degan fikr keldi sizga. Qanday fikr keldi? Ko'zingizni oching va o'sha varoqni olib tashlang. E'tibor qarating, qaysi raqamdagi insonni olib tashlayapsiz? E'tibor qarating. Va endi yana chuqur nafas olib, ko'zingizni yumib, o'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda qolgan 3 ta qog'ozdagi yozuvlarni, o'sha 3 ta qog'ozdagi bittasi siz bo'lasiz, qolgan 2 tasida kimlar qolganini eslab ko'ring. Kimlar qoldi? Va hozir yana bittasini olib tashlashingiz kerak shu yerdan. Yana bittasini shu yerdan olib tashlashingiz kerak. Bu shartli ravishda qilinishi kerak. Ongizdan so'rang, yana kimni olib tashlay olaman? Kimni olib tashlay olaman? Kim men uchun unchalik muhim emas? Kim men uchun juda ham muhim? Ongingizdan so'rang. Bu shartli ravishda qilinishi kerak. Va ongingiz bergan javobga ko'ra ikkinchi, ya'ni kimni aytgan bo'lsa, o'shani olib tashlang. O'sha qog'ozni olib tashlang. Endi sizda ikkita qog'oz qoldi. Ikkita qog'oz, biri o'zingiz, biri yana kimdir. Chuqur nafas olib, havo chiqarib, o'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holatda ko'zingizni yumib, ong bilan ko'z yumilgan holatda gaplashiladi. Ko'zingizni yumib, mana shu ikkita qog'ozda yozilgan insonlarni eslab ko'ring. Birinchisi siz, ikkinchisi o'zingiz bilasiz kimligini. Va endi sizga yana bittani olib tashla deb aytishyapti. Shartli ravishda olib tashlanishi kerak deyishyapti. Shartli ravishda olib tashlashingiz kerak. Kimni olgan bo'lar edingiz? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Kimni olib tashlagan bo'lar edingiz? Ongiz nima deyapti? Ongizga quloq soling. Aqlingizga emas. Chunki siz aqlan o'zingizni emas, boshqa insonni tanlashingiz mumkin. Va bu noto'g'ri, bu illyuziya bo'ladi. Bu yolg'onda kasim bo'ladi. Ongiz nima dedi? Bitta varoqda sizni ismingiz, men, ikkinchi varoqda yana kimdir. Va shu yerdan yana bittani olib tashlashingiz kerak. Qanaqa fikr keldi? Kimni olib tashlashni aytayapti ongiz? Olib tashlang. Va hozir bitta qog'oz qoldi. Va kim qoldi? E'tibor qarating. Kim qoldi? Va men ishonamanki, agar hammasini to'g'ri bajargan bo'lsangiz, sizni o'zingiz qoldingiz. Chunki sizni ongingiz sizdan boshqa hech kimni ko'rmaydi. Tushunyapsizmi? Sizdan boshqa hech kimni ong ko'rmaydi. Siz men eng sevganim onam desangiz, ongingiz onangizni ham olib tashlaydi.
Men eng sevganim turmush o'rtog'im desangiz, ongiz turmush o'rtog'ingizni ham olib tashlaydi. Men eng sevganim farzandim desangiz, ongiz farzandingizni ham olib tashlaydi. Mana shunday ishlaydi ong. Endi sizga savolim. Bu bir o'yin edi. Men sizga faqat sizni ongiz qanday ishlashini ko'rsatmoqchi edim, xolos. Bu bir o'yin edi. Endi sizga savolim. Agarda sizni ongiz o'zidan boshqa hech kimni ko'rmasa, faqat o'zini ko'rsa, unda siz qanday etib o'zingiz qoniqmasdan turib, o'zingiz to'ymasdan turib, birov uchun niyat qila olasiz? Turmush o'rtog'ingiz uchun, farzandlaringiz uchun, ota-onangiz uchun qanday qilib? Tushunyapsizmi? Bu beminnat bo'lmaydi. Buni tagida shaxsiy interes turadi. Tushunyapsizlarmi? Buni tagida shaxsiy manfaat turadi. Hatto farzandni tanlaganda ham, farzandga niyat qilganda ham biz shaxsiy manfaatimizni ko'zlaymiz. Ya'ni ongimiz shaxsiy manfaatini ko'zlaydi. Siz ota-onangizni tanlagan holatingizda ham sizni ongingiz shaxsiy manfaatini ko'zlaydi. Tushunyapsizmi? Ya'ni minnatli bo'ladi hamma narsa. Minnatli, minnatli. Shaxsiy manfaat ko'zlanyaptimi? Demak, minnat bor. Menga qilib berasan. Mana shu meni bolam hozir o'qiydi, men o'qishlariga pul to'layman, rivojlanadi, bizneslarini ochadi, ertaga mani boqsin. Mana bu bo'ladi. Mani boqishi kerak bo'ladi. Bu esa qo'rquv, bu sizning qo'rquvingiz. Menga boquvchi kerak deydi ong. Bu sizni ongingizdagi qo'rquv. Menga boquvchi kerak deydi. Nega shu niyatni сразу boshidan to'g'ri qo'ymaymiz? A? Birovga muhtoj qilma Allohim demaymiz. Farzandimga muhtoj qilma Allohim demaymiz. Nega 90 yoshimda ham 20 yoshimdek navqiron bo'lib birovga muhtoj bo'lmayin demaymiz? Ya'ni nega biz niyatni noto'g'ri qilamiz boshidan? Tushunyapsizmi? Va siz turmush o'rtog'imni puli ko'p bo'lsin deganingizda o'zi aslida bu sizni qo'rquvingiz, ongingiz aytyapti. Uni puli ko'p bo'lsa, u meni boqadi, deyapti. Mani boqardi, deyapti ongiz. Uni puli ko'p bo'lsa, u meni xohlagan narsalarimni olib beradi. Mani sayohatlarga olib chiqadi. Mani aylantiradi, deyapti. Manga beradi pulini, deyapti. Bu esa beminnat emas. Bu shaxsiy manfaatni ko'zlash. Nega niyatni to'g'ri qo'ymaysiz? Nega aytmaysiz? Uni puli ko'p bo'lsa bo'laversin. Lekin mani uni puliga muhtoj qilma Allohim. Man uni puliga qarab qolmayin. Mani o'zimni rizqimni ber Allohim deb niyat qilmaysiz. Nega? Ya'ni nima uchun niyatingiz noto'g'ri qo'yiladi? Tushuntiryapmanmi sizlarga? Va siz ota-onamni umri uzoq bo'lsin, ota-onam ko'p yashasin degan niyat qilgan vaqtingizda o'zi aslida sizni ongiz nimani ko'ryapti? Yolg'iz qolmayinni ko'ryapti. Yetim qolmayinni ko'ryapti. Ya'ni ongda turgan manfaat, ota-onam ko'p yashasa, uzoq yashasa men yolg'iz bo'lmayman. Ya'ni men, ko'ryapsizmi, tayog'ini ikkinchi tomoni meni foydam. Meni manfaatim. Tushunyapsizmi? Nega boshidan o'zingizni men yolg'iz emasman, Alloh men bilan deb dasturlamaysiz? Tushunyapsizmi? Nega boshidan niyatni to'g'ri qo'ymaysiz? Boshidan men Alloh bilanman, Alloh men bilan deb niyat qilmaysiz. Shunda yaqinlaringizni yo'qotishdan qo'rquv sizda bo'lmaydi. Mana bu qo'rquv ketadi. Bu degani siz yaqinlaringizni sevmang, hurmat qilmang degani emas aslo. Ularni seving, faqat beminnat seving.
Ularni hurmat qiling, faqat beminnat hurmat qiling. Tushunyapsizmi? Farzandlaringizni o'qiting, voyaga yetkizing, yaxshi ishlarga kiriting, lekin beminnat qiling bu narsani. Shaxsiy manfaatni o'ylamagan holda qiling va o'zingiz uchun to'g'ri niyat qo'ying, o'zingiz uchun. Tushuntiryapmanmi? Siz 120 yoshga kirganingizda ham kuchga to'lib, navqiron bo'lib yuring. Birovga muhtoj qilmasin Allohim. Birovni puliga muhtoj qilmasin, hatto farzandlaringizni ham qo'liga qaratib qo'ymasin sizni. Niyat to'g'ri qilinsin azizlarim. Men o'ylaymanki, niyatni to'g'ri qilishni sizlarga tushuntirib bera oldim deb o'ylayman. Va bugungi darsdan keyin sizlar niyatlaringni to'g'ri qo'yasizlar deb umid qilaman. To'g'ri niyat qilinglar. Yaqinlaringiz uchun niyat qilinglar. Turmush o'rtog'ingiz, farzandingiz, ota-onangiz uchun yaxshi-yaxshi niyatlar qilinglar. Bu yaxshi. Lekin niyatlaringiz beminnat bo'lsin. Men ham bir vaqtlar sizga o'xshab, shaxsiy manfaatni ko'zlar edim. Va bu normal holat. Bizni ongimiz shunday ishlaydi. Bu yomon degani emas. Men buni yomon demayapman. Bizni ongimiz shunday ishlaydi. Shaxsiy manfaatni ko'zlagan holda ishlaydi. Va qachonki siz buni tushunib yetsangiz, siz beminnat berishni va to'g'ri niyat qilishni o'rganasiz. To'g'ri niyat qilib, beminnat berishni. Men bugungi kunda yaqinlarimga biror narsa bersam, biror narsa qilsam, hech qachon shaxsiy manfaatni ko'zlamayman. Chunki meni ongim uji buni tushundi. Meni ongim uji buni biladi. Meni ongim meni o'zim uchun to'g'ri niyat qiladi. O'zim uchun. Men hech qachon birovni qo'liga qaratib qo'y meni degan, ya'ni farzandim meni boqsin degan niyat qilmayman. Ya'ni menda bunday niyat yo'q. Men hech qachon turmush o'rtog'im menga pul bersin deb niyat qilmayman. O'zi beradi kerak bo'lsa. Tushunyapsizmi? Niyatni to'g'ri qilinglar. Niyatni. Mana shu niyat to'g'ri qo'yilsa, men hech qachon o'zimni yolg'izman deb aytmayman. Alloh men bilan, men qanday yetib yolg'iz bo'la olaman? Hech qanaqasiga. Har biringizni qalbingizda Alloh. Qanday yetib siz yolg'iz bo'la olasiz? Uning muhabbati beminnat, uning sevgisi beminnat. Biz butun umr davomida olayotgan kislorodimiz uchun pul to'lamaymiz, Malaxov aytgandek. Передачада tushunyapsizmi? Siz korona bo'lganda bir kun, ikki kun kislorod olganingizda qanchadan qancha pul to'lagansiz? Ya'ni kislorod uchun pul to'lagansiz. A bizga Alloh qanchadan qancha go'zalliklarni tekinga berib qo'ydi. Mana, ol, bu sen uchun. Tushunyapsizmi? Shuning uchun azizlarim, bilinglar, siz yolg'iz emassiz. Siz bilan Alloh, har biringiz bilan Alloh. Qalbingizda doimiy, doimo Alloh. Bu birinchidan, ikkinchidan siz o'zingiz uchun muhimsiz, o'zingiz uchun to'g'ri niyat qiling. To'g'ri niyatni yozing o'zingiz uchun. Va yaqinlaringiz uchun ham to'g'ri o'z foydasini ko'zlamagan holda, o'z manfaatini ko'zlamagan holda niyat qiling. Ana o'shanda sizni niyatingiz to'g'ri bo'ladi va go'zal tarzda ijobat bo'ladi. Va endi hozir texnikaga tayyorsizlar deb o'ylayman, chunki men sizlarga bugun ajoyib Allohning beminnat muhabbati, ilohiy muhabbat texnikasini tayyorlab qo'yganman. Bu texnika ham mening avtorlik uslubim, life focus uslubi orqali yaratilgan texnika. Va bu texnikada sizlar hozir ilohiy beminnat muhabbatni his qilasizlar. Umuman bu texnika qanday yaratilgan, qayerdan yaratilgan va qanday menga bu texnika kelgan, men sizlarga hozir buni qisqacha tarixini, kimdadir mikrofon yonib qoldi, men sizlarga buni hozir qisqacha tarixini aytib bermoqchiman. Bu texnikani bir vaqtlar men TT Healing uslubi bo'yicha trener edim. Ya'ni bu uslub bo'yicha o'qiganman, sertifikatlarim bor va bu uslub bo'yicha ishlarim go'zal uslub, juda chiroyli uslub, go'zal uslub. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha vaqtda men bu uslubda
meni e'tiqodimga to'g'ri kelmaydigan bir narsa bo'lgan edi. Va bu narsa meni e'tiqodimga to'g'ri kelmagan edi. Teta healing uslubida mana kim bilsa teta healing uslubini bu yerda Allohga buyruq berish joyi bor. Ya'ni Alloh men senga buyuraman degan joyi bor. Va meni ongim buni qabul qilmadi, meni e'tiqodim buni qabul qilmadi. Hech ham qila olmadim de shu narsani. Umuman qila olmadim. Va bir kuni rosa hamma o'quvchilar boshqalar qilyapti. Endi men chet elda yashayman, chet elliklar qilyapti bemalol, ularda chiroyli go'zal natijalar, ular darslarni zo'r o'rganyapti, o'qiyapti, menda o'xshamayapti. Chunki men Alloh men senga buyuraman deb ayta olmayapman. Ya'ni meni e'tiqodim bunga ruxsat bermayapti. Keyin yig'ladim. Biron bir narsani qila olmasangiz jahlingiz chiqadi-ku, alam qiladi va alam qilgandan yig'laysiz. Manda ham o'sha vaqtda bu 12 yil oldin bo'lgan narsa, menga ham o'sha vaqtda rosa alam qilib ketdi, men rosa yig'ladim. Nega? Nega men buyurishim kerak Allohim? Men senga buyurishni istamayman. Men senga buyurmayman. Sen menga o'sha vaqtlar ongim boshqacha fikrlar edi. Sen menga obyazan emassan. Men senga buyurmayman deb rosa yig'laganman. Va o'sha vaqtda ko'zim endi yig'lagan vaqting men meditatsiyada bo'lganman, chunki men texnikani bajarayotgan bo'lganman. Texnikani bajarayotgan vaqtimda meditatsiyada bo'lganman. Siz ko'zingiz yumuq bo'lgan vaqtingizda, meditatsiyada bo'lgan vaqtingizda turli xil tasvirlar keladi. Agar kim meditatsiya qilsa, ular bilishadi. Turli xil tasavvurlar keladi ularga, turli xil tasvirlar keladi. Va shu yerda men ham meditatsiyada o'tiribman-da, buyuraman deya olmayapman. Men senga buyuraman degan so'zni ayta olmayapman-da, yig'layapman. Allohim, men ayta olmayapman buni deyapman-da, va shu vaqtda menga tasvir kelyapti. Osmondan, o'sha 7-chi qavatdan, 7-oy plan bitiya deb ataladi bu. O'sha osmonning 7-chi qavatidan menga nur kelyapti. Ya'ni ilohiy qavatdan menga nur kelyapti. Nur meni boshimdan tanamga kiryapti deb butun tanam nurga to'layapti. Va men har bir hujayramda Allohning sevgisini his qilyapman deb. Va bu energiyani men ilohiy energiya deb nomladim o'sha vaqtda va menga shunday fikr ham keldi meditatsiya vaqtida, menga buyurmasang energiyaga buyur, mana shu ilohiy energiyaga buyur, buyura olasan-ku ilohiy energiyaga degan fikr keldi menga. Ya'ni Allohga buyurmasang ilohiy energiyaga buyur, mana bor-ku ilohiy energiya degan. Men hozir sizga aytayapman, o'zim anaqa bo'lib ketyapman-da, chunki bu haqiqatdan ham men uchun juda ham unutilmas anaqa bo'lgan edi. Ajoyib narsa bo'ldi o'sha vaqtda, bu bir necha yillar oldin. Va men o'shanda ilohiy energiyaga buyruq berganman. Ilohiy oqim, buyuraman. Meni pokla deganman. Va butun tanamda poklikni his qilganman. Har bir hujayramda beminnat muhabbatni, Allohning muhabbatini, poklikni his qilganman. Va o'shandan buyon bu texnika menga keldi va men bu texnikani hamma o'quvchilarimga beraman, har doim beraman, lekin hamma o'quvchilarim ham bu texnikani tarixini bilmas edi. Va mana hozir bu texnika menga qanday kelgani va qanday yaratilganini tarixini aytib berdim. Ha, to'g'ri, men buni o'zimning life focus uslubimda yana ham mukammallashtirganman va bu texnikani yana ham go'zallashtirganman. Shu sababdan azizlarim, endi hozir mana birgalikda sizlar bilan bu go'zal texnikani, ya'ni Allohning beminnat muhabbati, ilohiy muhabbat, ilohiy energiya va ilohiy energiya orqali to'g'ri niyat qilish, beminnat niyat qilishni hozir sizlar bilan o'rganamiz va bu texnikani birgalikda bajaramiz. Kecha aytib o'tganimdek, suv ichib olinglar. Kecha menga savol berishdi, nima uchun suv ichish kerak deb. Suv ichsalaringiz salqin suv uxlab qolmasligingizga yordam beradi. Texnika vaqtida uxlab qolmaysiz. Men hozir o'zimga suv quyib kelaman. 2 minut tanaffus. 2 minutgacha sizlar ham o'zingiz bilan suv ololinglar, suv ichib olinglar. Stakanga, men stakanimda hozir suv qolmabdi, borib suv olib kelaman. Stakanga suv olib, suv ichib olinglar. Shunda texnika bajarayotgan vaqtda uxlab qolmaysizlar. 2 minut tanaffus.
Va qaytdik, hamma qaytdimi? Munisa, ovoz yaxshimi, eshitilyaptimi? Chunki mikrofon ovoz eshitilmayapti, mikrofonda to'g'rilinglar degan yozuvlarni ko'rib qoldim hozir chatda. Ovoz zo'r. Internet pastda Ovoz bor. ko'pchilikda. Shuning uchun kirolmayapti shekilli. Azizlarim, internetlaringizni sozlab olinglar, chunki biz sizlarni internetingizni sozlamaymiz. Shuning uchun internetlaringizni sozlasangiz, yaxshi Wi-Fi orqali kirsalaringiz, bemalol hamma darsni boshidan oxirigacha ko'ra olasizlar. Shunda asabiylashmaysizlar, jahllaring ham chiqmaydi, chunki darsda ishtirok eta olasizlar. Baribir darsda jonli ishtirok etish kerak. Chunki meni energiyamda, meni auramda, meni poliyamda bo'lgan vaqtingizda siz boshqacha his qilasiz, darsni anglashlar chuqurroq bo'ladi va meni energiyamni olgan bo'lasiz. Bu juda ham chiroyli va go'zal bo'ladi. Shuning uchun albatta jonli kirishga harakat qilinglar. Mana bugun juda kam ishtirokchilar jonli kiribdi. Vaholanki, hammaligingiz soat 8 da qo'yinglar, darsni 9 da qo'yinglar, shunda kira olamiz deb iltimos qilgan edilaringiz va mana kirmabsizlar. Guruhda 5000 taga yaqin inson, lekin hozir jonli darsda mana ular kirishmagan. Shu sababdan bugungi video, ya'ni bugungi darsni videosini berishimiz oxirgi marotaba, ertaga darsni videosi sizlarga berilmaydi va undan keyin ham darsni videosi sizlarga berilmaydi. Zapis, chunki sizlar jonliga kirmayapsizlar. Jonliga kirmaganlaringiz uchun kecha jonlida 3000 ta odam qatnashgan. A bugun jonlida mana 1600 ta odam qatnashyapti. Demak, hamma zapisga ishonyapti. Bu esa noto'g'ri. Bu yerda energiya almashuvi bo'lishi kerak, azizlarim. Va endi hozir hamma suv ichib bo'lgan bo'lsa, hamma tayyor bo'lgan bo'lsa, o'zingizga qulay holatda o'tirib olasiz. O'zingizga qulay holatda o'tirib olib va hozir bu texnikani birgalikda bajaramiz. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelayotganini his qiling. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Va hozir butun tanangiz bo'sh holatda bo'lgan vaqtida siz bugungi vazifani eslab ko'ring. Bugun sizlarga 50 ta niyat yozish berilgan edi. Bu yozganlaringizni eslab ko'ring. Yozgan niyatlaringizni eslab ko'ring. Esingizga kelganicha eslang. Hammasini to'liq eslash shart emas. Esingizga kelganicha eslang. Va butun tanangiz maksimal bo'sh holatda bo'lsin. Hozir endi hozirgi ongiz bilan, chunki hozir siz anglangan, anglagan ongdasiz. Sizni ongingiz hozir bu darsda ko'p narsani angladi, ko'p narsani tushundi. Juda chiroyli ma'lumotlar oldingiz va ongiz ko'p narsani anglagan, anglangan ong bo'ldi. Endi mana shu ongiz bilan siz yozgan niyatlarda shaxsiy manfaat ko'zlanganligini tushunib turibsiz. Tushundingiz. Ya'ni shaxsiy manfaatingizni ko'zlaganingizni angladingiz. Va bu juda ham to'g'ri. Chunki agar boshida shaxsiy manfaatingizni ko'zlamay yozgan bo'lganingizda edi, qanday to'g'ri qilinishi kerakligini tushunmagan va anglamagan ongda qolib ketgan bo'lardingiz. Lekin siz
angladingiz va hozir hamma narsani tushundingiz. Bilmagan bu yomon emas. Lekin orlanib o'rganmagan mana bu yomon. Hozir siz bildingiz. Ya'ni bilgan, anglagan insonsiz va bu juda ham go'zal. Hozir siz Allohning muhabbati beminnat ekanligini tushunib yetdingiz. Hozir siz Alloh bizga bergan go'zalliklar uchun, har kuni nafas olayotgan kislorodimiz uchun, quyosh uchun, oy uchun, yomg'ir uchun, shamol uchun bizdan hech narsa so'ramaganini, hech narsa talab qilmaganini va bizga beminnat berganini tushunib yetdingiz va bu juda ham go'zal. Bu sizning qalbingizda Allohni yanayam mustahkamlaydi. Endi esa e'tiboringizni yuragingizga qarating. Qalbingizga qarating. Qalbingizda, yuragingizda yurak urishingizni eslang. Yurak qanday uradi? Ko'p marotaba eshitgansiz. Yurak qanday urishini bilasiz. Eslab ko'ring. Tinglang. Yurak urishini tinglang. Sizning oyoqlaringiz yerda ekanligini tasavvur qiling. Oyoqlaringiz yerda. Pol, gilam bo'lsa, polni, gilamni his qiling. Va shu bilan birgalikda siz ona yer sharimizga ulanganingizni his qiling. Ulanganingizni, ya'ni biz yerda biz. Ona yerga ulanganmiz. His qiling. Agar his qilishga qiynalsangiz, unda oyoqlaringiz yerni bosib turganini tasavvur qiling. Yerni bosib turganini tasavvur qiling. Shunda yerga ulangan ekaningizni his qilishingiz mumkin. Va yerdan, yer tagidan, yer tubidan sizga yadrodan energiya kelib, oyog'ingizga ulanib, oyog'ingizdan issiq energiya kirayotganini his qiling. Issiq energiya oyoqlaringizdan kirib, tanangizni orqa tomonidan, umurtqa tomonidan o'tib, tepaga ketayotganini tasavvur qiling. Siz yerdasiz. Yer bilan ulangansiz. Siz moddiylik energiyasi bilan ulangansiz. Chunki sizning tanangiz moddiy. Buni inkor etib bo'lmaydi. Va endi xayolan e'tiboringizni osmonga qarating. Osmonga. Osmonni eslang. Osmonga ko'p bora qaragansiz. Osmon qanaqaligini bilasiz. Osmonni eslang. Va endi bilingki, siz ko'rgan osmon bu birinchi qavat deb ataladi. Birinchi qavat. Undan keyin sfera keladi. Sfera, kosmos keladi. Sfera, kosmos bu birinchi qavat bilan
ikkinchi qavatni bog'lab turadigan energetik o'lcham hisoblanadi, ya'ni chegara hisoblanadi. Osmonning ikkinchi qavatiga odamzod ko'tarila olmagan. Hozir siz bilingki, osmonning ikkinchi qavati bor. Undan keyin yana kosmos, sfera bor. Qop qorong'u, undan keyin uchinchi qavati bor. Undan keyin yana kosmos, yana sfera bor. Undan keyin to'rtinchi qavati bor, tepaga, tepaga, tepaga. Undan keyin yana qora energiya, kosmos va sfera bor. Undan keyin 5-chi qavat keladi. 5-chi qavatidan keyin yana kosmos va yana sfera keladi. Undan keyin 6-chi qavat bor. 6-chi qavatdan so'ng yana kosmos va yana sfera keladi. Tepaga, tepaga, tepaga e'tibor qarating. Xayolan, xayolan. Undan so'ng 7-chi qavat bor. Va bu 7-chi qavat qolgan qavatlardan farq qiladi. 7-chi qavatda juda ham kuchli energiya bor. Ya'ni bu energiya kristal rangda to'planayotgan energiya. Juda ham yorqin, ko'zni qamashtiradigan darajada juda ham kuchli energiya bor. Chunki bu ilohiy qavat, 7-chi qavat hisoblanadi. Va hozir aqlan, xayolan mana shu ilohiy qavatdan 7-chi qavatdan pastga qarab bir energiya oqib kelayotganini tasavvur qiling. Yengil, juda ham yorqin, ko'zni qamashtiradigan darajadagi energiya pastga, pastga, pastga oqib kelyapti. 7-chi qavatdan 6-chi qavatga, pastga, pastga. 6-chi qavatdan 5-chi qavatga, pastga, pastga, pastga. 4-chi qavatga. Kosmosdan sferadan o'tib pastga, pastga oqib kelyapti. Yorqin energiya, ko'zni qamashtiradigan darajadagi yorqin energiya. 3-chi qavatga, yana pastga, pastga, 2-chi va yana pastga, pastga. Siz tanigan osmon, 1-chi qavat va osmondan bulutlar orasidan oqib kelyapti. Juda ham go'zal, ko'zni qamashtiradigan darajadagi energiya. Ilohiy energiya. Allohning biz bandalari uchun bergan energiyasi. Va bu energiya Allohning beminnat muhabbatini sizga his qildiradi. Har bir hujayrangizda, butun tanangizda, sizning DNKingizgacha bu energiya sizni tanangizga kirib boradi. Va hozir sizning boshingiz uzra bu energiya oqib keldi. Xayolan roziman deb ayting. Roziman. Ilohiy energiya sizni boshingizdan tanangizga kirib, butun tanangizni yuvib, tozalab, poklab, muhabbatga, beminnat muhabbatga, ilohiy beminnat muhabbatga to'ldirayotganini his qiling. Butun tanangizga nur kirib boryapti. Har bir hujayrangizga, boshingiz, yelkalaringiz, qo'llaringiz, butun tanangiz, organizmlaringiz, har bir organingiz, oyoqlaringiz barisi ilohiy energiyada poklanganini tasavvur qiling. Bu shu darajada kuchli energiyaki, sizning tanangizga kirgan zahoti sizni tanangiz poklanadi.
tasavvur qiling. Butun tanangiz ilohiy energiyada. Har bir hujayrangizda his qiling Allohning muhabbatini. Har bir hujayrangizda his qiling ilohiy energiyani. Beminnat muhabbatni. Yuragingizda, qalbingizda his qiling. Beminnat muhabbatni. Ilohiy muhabbatni. Butun tanangiz suvdek tiniq, suvdek shaffof ekanligini tasavvur qiling. Butun tanangiz o'zidan nur taratib turganini tasavvur qiling. Beminnat muhabbat. Hozir tanangizga e'tibor qarating. Nima his qilyapsiz? Qanday hissiyotlar bor? Yuragingizga e'tibor qarating. Sizni sevadigan yagona Allohning beminnat muhabbati qanaqa ekan? Qanday his qilyapsiz buni? E'tibor qarating. Mana bu siz his qilgan beminnat muhabbat, beminnat sevgi. Endi qalbingizdan, yuragingizdan mana shu sevgini yaqinlaringizga yuboring. Beminnat sevgini, ilohiy energiyani, ilohiy muhabbatni qalbingizdan boshqalarga yuboring. Farzandlaringizga yuboring. Tasavvur qiling. Ro'parangizda farzandlaringiz turibdi. Tasavvur qiling, turmush o'rtog'ingiz yoki bo'lmasam ota-onangiz, aka-ukalaringiz, kelinlar, jiyanlar hammasiga yuboring. Qo'rqmang. Bu energetik oqim, ilohiy oqim doimo oqadi. Doim oqadi. Buni bizga Alloh shunday berib qo'ygan. Xohlaganingizcha oling, istaganingizcha oling, ruxsat berilgan. Hammaga yuboring muhabbatni. Hammaga yuboring ilohiy energiyani. Hamma bilan bo'lishing. Allohning sevgisini. Yaqinlaringiz sog'lom ekanligini tasavvur qiling. Ularni qalbida quvonch borligini tasavvur qiling. Ularni ko'zlarida sevgi borligini tasavvur qiling. Farzandlaringizni yuzida tabassum, ko'zlari quvnab, qalbi muhabbatga to'lganini tasavvur qiling. Ota-onangiz ham yuzlarida tabassum, quvonch, qalblari muhabbatga to'lganini tasavvur qiling. Beminnat muhabbatni hammaga bering. Молодцы. Молодцы. Ularni ham sog'lom tasavvur qiling. Ularni ham qalblari muhabbatga to'lganini, butun tanasi suvdek shaffof, suvdek tiniq ekanligini tasavvur qiling. Hammasiga yuboring muhabbatni, ilohiy muhabbatni. Qalblarini nurga to'ldiring, muhabbatga to'ldiring.
Ana endi. Siz beminnat muhabbat qanday ekanligini his qildingiz. Beminnat muhabbatni yaqinlaringizga berishingizni his qildingiz. Bera olishni tushunib yetdingiz, angladingiz va bu go'zal anglash, go'zal natija. Endi hozir tanangizdagi o'zgarishlarga e'tibor qarating. Tanangizdagi o'zgarishlar, qalbingizdagi xotirjamlik, sokinlikka e'tibor qarating. Yengillikka e'tibor qarating. Siz bunga loyiqsiz. Axir siz Alloh sevgan bandasiz. Siz bunga loyiqsiz. Молодцы. Молодцы. Ва энди аста секен. Хозир ва шу онга қайтинг. Қўйинг, илоҳий энергия оқиб ётаверсин. Доим оқиб турсин. У шундоқ ҳам доим оқиб туради. Биз энергетик ўринда боғланганмиз Аллоҳ билан. İlohiy qavat bilan biz buni hozir faqat ongimizga ko'rsatdik xolos. Doim ko'rsatib turing, eslatib turing ongizga shuni. Va ayni damda hozir va shu onda o'tirgan xonangizni eslang. Chuqur nafas olib, havo chiqarib, hozir va shu onga qayting. Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, beminnat muhabbatni butun qalbingizda, har bir hujayrangizda his qildingiz. Beminnat muhabbatga to'yindingiz. Yaqinlaringizga ham yubordingiz. Ularni ham beminnat muhabbatga to'yintirib, ularni ham tanasini poklab, chiroyli, go'zal tasavvurni yaratdingiz. Va bu sizning niyatingiz. Beminnatlik, muhabbat, mana shu sizni xohish va istagingiz. Ertaga qaytadan 50 ta niyat yozing va ertaga yozgan niyatlaringizni to'g'ri yozing. Men sizlarga o'rgatganimdek qilib yozing va yaqinlaringiz uchun ham niyat yozishingiz mumkin albatta. Yaqinlaringiz uchun yozgan niyatlaringiz ham to'g'ri yozilsin, shaxsiy manfaatni ko'zlamagan holda. To'g'ri fikrlashni, to'g'ri tilashni va to'g'ri niyat qilishni o'rganing azizlarim. Bugun biz siz bilan marafonning 3-chi kunida biz va siz 3 kun ichida shu darajada ajoyib anglashlar va ajoyib ma'lumotlar oldingiz. Azizlarim va bu oldinda yana 2 kun bor. Yana 2 kun sizlar men bilan, meni polyamda, meni auramda, men bilan birgalikda rivojlanasizlar. Azizlarim, bugun shunday qilib bugungi efirimiz nihoyasiga yetdi. Bu texnika sizda qoladi va bu texnikani doim qilib yurishingiz mumkin va bilingki, bizni ongimiz bizni nimagadir o'rgatadi, lekin biz tanlovni qabul qilamiz. Qarorni biz, yakuniy xulosa faqat bizga bog'liq, bizning tanlovimizga bog'liq. Shunday ekan, kelinglar, to'g'ri niyat qilaylik, to'g'ri tanlov qilaylik. Barchangizni sevaman. Va ertangi darsda 4-chi marafonning 4-chi kunida sizlar bilan yana qayta uchrashguncha azizlarim, salomat bo'linglar, xayrli kech.